И перемене. 1, 2, 3, 4, 5. Проба. Kostya, qalay eshitilyapti? 3, 2, 1. Прием. Salom, professor. Salom. Nima oldi sizga? Qulog'im og'riyapti. Bu sizga xalaqit bermaydimi? Yo'q, yo'q, professor, xotirjam bo'ling. Aksincha, yordam beradi, shovqin-surondan saqlab turadi. Buni nega taqib oldingiz? Bugun sizni bayramingizmi? Imtihon men uchun hamisha bayram, professor. Barakalla. Marhamat. Bilet oling. 9 nomerli bilet. Прием. Nima dedingiz? Nima? Qanaqa прием? Прием deganim yo'q, bilet nomeri dedim. Bilet bilan birga masalasi ham bor ekan. Mayli. Tayyorlanavering. Yaxshi. Dub, qalay eshitilyapti? Yaxshi eshityapsanmi? To'nka bilib qolmadimi? 9-biletni birinchi savoliga javob beraman. Demak, bunday. Nima bo'ldi? Qulog'im shang'illayapti. Ay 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 ay. Ay ay ay. Demak shunday. Ixtiroingiz uchun 5 qo'yaman. Predmet uchun qoniqarsiz. Professor to'g'ri odam, lekin apparati bor. Priyom. Qalay ishlayapsan? Priyom.